shayxontohur tumanidan uy quraman degan akalarimiz bo'lsa yaxshi joydan zo'r mahalladan 3-2 sotixli hovlimizga chiqdi tushuntirib o'taman nurafshon ko'cha shunda retro choyxonani ro'parasi ya'ni avtoritet nurafshon choyxona shuni ro'parasi bu taraimiz bo'lsa ko'kcha masjidni ro'parasidagi mahallaga kiraverishimizda mana mana shu hovlimiz fasadimiz bunaqasiga 20 metr uzunasiga bo'lsa 16 metrli hovli 3-2 sotix uy qurishinglar uchun tayyor kadastrlarimiz ham yani bir kunda shundoq nominglarga o'tkazib beriladi mahallamizni bu yon tarafidan ko'rinishi va bu yon taraflardan mahallamizni ko'rinishi ko'rib o'tganingizdek ko'chalarimiz ham keng keng hozir man sizlarga ichkarisini hovlimizni ko'rsatib o'taman ichkarida mana времmянкmiz'sha aytib o'tganingizdek bir kunda nomilarga o'tkazib beramiz endi misol uchun kimdir kомпактный hovli quraman deydigan bo'lsa fasadni bemalol ikkiga ham bo'lsanglar bo'ladi chunki yigirma metru fasadimiz o'n o'ndan bo'lib ikkita hovli qilibuboraglar ham bo'ladi ya'ni hozir quruvchi akalarimiz kichkina hovliga ham qo'g'irchoq qo'g'irchoq proyktlarni tushirishyaptiyu bemalol xuddi shu shunaqa qilib olsanglar bo'ladi bu joyimiz sotilyapti biza reklama qilib berdik joyi egalarini telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz